Barchaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan bir boshqacha video qilamiz, ya'ni ko'pchilikka yoqadigan PUBG Prikol, ya'ni PUBG animatsiyasiga o'zimizning kanalimiz adminlari ovoz berishadi. O'ylaymanki, mana shunaqa video deyarli hammaga yoqgani sababli mana shu videomizga bitta like bosib, bizni qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolaman. Agar ma'lum kelmasa, mana shu videomizdagi like-larni 2.5 mingtadan oshirib qo'yamiz. Eslatib o'taman, bu videoni faqat biz kayfiyatimizni ko'tarish uchun maxsus tayyorlaganmiz. Agarda qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, oldin na uzr so'rayman. Siz tayyor bo'lgan bo'lsangiz, ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Do'stlar, qisqagina eslatma, tez orada bizning kanalda 100 ta yaparsi konkurs boshlanadi. Bu esa hammamizga juda ham yoqimli konkurs bo'ladi. Shuning uchun mana shu kanalimizdagi obunachilar 40 mingtaga yetsa, mana shu konkursimizga start beramiz va hozirda ikkita sponsor kanallarga obязательно obuna bo'lishimiz kerak bo'ladi. Ulardan birinchisi PINNI PUBG va GASPADIN Games kanallari. Kanal silkasi esa opisyaniya va komentariyada bo'ladi. O'tib obuna bo'lib poddeshka qilamiz. Yo bro, to'xtagin, mana shu tomonni bitta tekis bo'lay, to'xta. Mani kim deb o'ylayapsiz? Voy voy. Qanaqa zamonlarga qolib ketdik. Hamma yoqi yoqi bitta. Xo'sh, endi biz ZSHTG xat qayinni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, do'stlar, terma jamoamiz yutsa okeymi? Juda okey. Terma jamoamiz yutsa okeymi? Voy, to'xta. Juda ma bo'tda samolyotda o'zini eshitgandek bo'lam. O, karantinlar tugadimi deyman? Juda samolyotlar qatnashni boshladi. Musor kavlash niyatim yo'q edi-yu, lekin mana shu narsa ko'zimga chiroyli ko'rinib ketdi. Mayli, ketdik. Shodapoda puf. Ketdik. Qanaki, sekin-sekin boramiz. Qochib turgan yo'lda turma unaqa. Obbo, baqamiya, qarab tur hali. Mana shu musorni san emas, men ko'ylayman. Orqamda sherigim bilan. Bo'z, tezroq yuraylik, musorga kech qolamiz. Hali juda ham ko'p musorlar bor, ularga ulgurishimiz kerak. Voy, bo'yaklar elga bitdi, bular musurka ishlami? To'sa kupaya ketishdi deb bular. Mana ko'rasanmi-ga? Ketdim. Bo'z, sekiro yuraylik, sizga yetib olay. Nima, axatqa mushogirdimsan? Hammaga besher bo'lib chiqadi. Sekin yurish bizga yarashmaydi. Sekin yurish bizga emas. Bo'z, tormizni yaram o'tayish. Uy, holanni qizi. Tochna xatxayni shogirdi ekan bu. Sekingina texan yoqib, texatga shilamiz. Xo'sh, chiqmaymi? Eshikni yo'q. Uy. Uy, zo'rg'ich. Senda qahla tevarlar ko'payib ketdi o'zi, hamma yoq bosib ketdi. Ma. Voy, tepila. Ma. Hurmatli pasajerlar, bortimiz sasib ketsa xafa bo'lmaysiz, chunki abetga no'xat sho'rva ichganmiz. No'xat sho'rva yo'lda tursin, qaynatilgan tuxumni ham yegan ekan bu. Sassiq. Oy, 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 oy. Bratan, nosingiz bormi? Bratan, nos berasizmi? Ey, cho'ta kimdir nos so'radim hozir. Nostu ordinga musur tashlab ketibdi mi? O, chota go'zal musurmi? O, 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 sarpo sur o'qib oldi-ku. Bular bilan to'y qizitamiz. Dahshat to'y bo'ladi do'stiya. Qani, bo'lmasa surdi bo'ldi. Chota to'yxona ko'rmaydimi bu yoqda? Negadir? Brat, to'yxona qayerligini bilmaysizmi? Voy, to'yxonadan chiqib kelyapsan deyman. Mana buni olgandimda to'yxonani yomon qizdirdim lekin. Voy, unda meni kerakim yo'q ekan. To'g'ri topdingiz albatta. Voy. Voy. Hech narsa qilmadim, men tiriman. Hacker. Unda mana shu bilan bir qiz oling qani, to'y to'ra. Men. Voy jallot. Daryo toshqin, suvlar to'lqin. Qolgani esidan chiqib uyda qolib ketibdi. E, to'xtang, brat.
o'tkazib qo'ya olmaysizmi? To'xtang. Men sizdan so'rayapman. O'tkazib qo'ya olasizmi? Men bilamanmi? Shu bilana? Tezroq surdik bu yerdan bola. Azizlar, videomiz sizga yoqgan bo'lsa, mana shu videomizga kelinglar, 2.5 ta like to'plab beramiz. O'ylaymanki, mana shu video sizlarga juda ham yoqdi. Shaxsan mana shu videoda ovoz bergan Qo'qo Pubg kanali va bizning eng yaqin do'stimiz Mr. Shifu janoblari bo'ldi. Qani Shifu janoblari, xayrlashib qo'ying. E'tiboringiz uchun rahmat do'stlar. Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, like va podpiska tugmasini bosib qo'yishni unutmang aziz do'stlar. Sizlar bilan Qo'qo Pubg va Mr. Shifu kanali bo'ldi aziz do'stlar. Agar videoda qanaqadir kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz do'stlar. Bu faqatgina sizlarni kayfiyatingizni ko'tarish uchun maxsus qilingan. Mayli do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Qo'qo Pubg kanali.